Assalamualaikum. Avolamor tabriklayman. Yo'q, buyursin. To'ylar bo'lsin. Bugun men bu yerga kelishim mana shu Buxoroni ertangi kuni, mana shu yoshlarimizga bo'lgan e'tibor, yoshlarimizni ertangi kuni xalqimizni sharoitini to'g'rilash. Mana sizlarga misollaringizga qissa bo'lar ekan. Necha yil, 50 yil yashagan sizlar. Avval ikki tasir ketdi. Sharoiti yo'qda, issiq suvi yo'qda. Atapilini endi sentralni bordi, endi kemasdi. Juda azob edi. Bir nechta qurib berishdi. Bir nechta qurib berishdi. Rahmat. Bugun mana o'zingiz qanday sezyapsiz endi? Hamma sharoitlar bor, rahmat. Mehnatingiz juda ko'p bu yerda. Endi avvalambor sizga katta rahmat. Mana shuni yuragingizdan aytishingizni men o'zim qiynalib o'sgan, mana bir qishloqdan chiqqan odamman. Uzoq qishloqdan sira darro o'qishga kira olmay, mana shu mehnatim bilan kirib odamlarni armonlarimni bilganmanda, bu armon odamlarni qiynalganini bilganman. Endi mana ochiq gap, oxirgi 4 yilda Buxoroda bo'lgan o'zgarish uni tasavvur qilish qiyin. Qiyin, uni gapirsa bo'ladi. Hozir birov maqtanyapti deydi. U maqtanishimiz emas. Yo'q, hech qanday. Mana sizning ko'zingizni, ko'zingizdagi adolatli gaplaringizni, qiynalganlaringizni ko'rib, mana o'zingiz qissa bo'lar ekan. Qissa bo'lar ekan, dunyoga keltirib shu voyaga yetkazib tarbiyalagan ota-onangizga Allohning nuri to'kilsin. Joylari jannatda bo'lsin. Joylari hamisha jannatda bo'lsin. Siz ham farzandlaringiz huzurini ko'ring. Aytganingiz kelsin. Iloyim mana shu sizni duolaringiz, sizlarga o'xshagan mana shu nuroniylar, oq ko'ngilliklarni menga niyatlari menga kuch bersin, qudrat bersin. Mana ham qo'limdan kelgancha xalqimga mana shu halolligim, pokligim bilan davom etayim, mana shu xizmat qilishda. Ko'rganimdan xursand, iloyim mana bolalarimni baxtini ko'rib, to'ylarga aytsalaring, iloyim kelish nasib qilsin. Rahmat sizga ham katta rahmat.